Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Aziz yurtdoshlar, yurtimizdagi karantin munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi To'rtko'l el rizqi dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyatida dushanba, chorshanba va juma kunlari bozor hududida sanitariya tozalash ishlari olib borilishi munosabati bilan bozor ishlamaydi. Bozor seshanba, payshanba, shanba va yakshanba kunlari soat 7:00 dan 12:00 ga qadar o'z faoliyatini yuritishini ma'lum qilamiz. Ramazon oyi ham yaqinlashib qoldi. Karantin paytida Ramazon oyini o'tkazish tartibi qanday ekanligi to'g'risidagi savollaringizga hozirgi lavha orqali javob olishingiz mumkin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakat. Yaqinlashib kelayotgan Ramazon sharif oyi barchamizga Alloh taolo qutlug' muborak qilsin. Ramazon sharif oyidagi o'qiladigan taravih namozlari, beriladigan zakot, fitr sadaqalari haqida O'zbekiston musulmonlari idorasi tarafidan fatvo chiqdi. Fatvoni O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy hazratlari yaqinda o'qib eshittirdi. Shu fatvoni yana bir bor o'qib eshittiraman. Fuqarolarimiz orasida Ramazon oyida ko'zda tutilgan diniy marosimlar sababli karantin talablari buzilishini oldini olish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi barcha musulmonlarni quyidagi ko'rsatmalarga qat'iy rioya qilishga chaqiradi. Birinchi, Ramazon oyida mu'min musulmonlarimiz taroveh namozlarini, xatmi Qur'onlarini o'z oila a'zolari bilan xonadonlarida o'tkazsinlar. Ikkinchi, muborak Ramazon oyida mu'min musulmonlarimizning ruhini ko'tarish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi tizimida faoliyat yuritayotgan qorilarning xatmi Qur'onlari onlayn tarzda amalga oshirilishi yo'lga qo'yilsin. Uchinchi, iftorlik savobidan umidvor bo'lgan saxovatpesha musulmonlarimiz iftorlik marosimlari uchun mo'ljallangan mablag'larini homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari orqali moddiy ko'makka muhtoj oilalarga yetkazsinlar. Bilamiz, har yili qarindoshlar, qo'ni-qo'shnilar bilan birgalikda uylarimizda taroyih namozlarini masjidlarda o'qisak-da iftorliklarni uylarimizda o'tkazar edik. Karantin sababli bu yil O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvosida ko'rsatilganidek har bir kishi o'z oilalarida o'tkazsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh taolo Niso surasida shunday marhamat qiladiki: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Atiyullohi atiyur rasulo va ulul amri minkum deb marhamat qildi. Alloh taolaga, Rasulullohga ham o'zingizni boshlariga itoat qilingiz deb marhamat qildi. Azizlar, bu fatvoda o'z boshliqlarimizga itoat qilishligimiz uylarimizda taroveh namozlarini o'tkazishligimiz, iftorliklar uyimizda o'tkazishligimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Zakot mablag'larini hamda fitr va fidya sadaqalarini vaqf xayriya jamoat fondi va uning hududiy bo'linmalari hisob raqamlariga yoki homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlariga topshirishlari tavsiya etiladi. Zakotlarimizni ado qilsak, Alloh taolaning buyurgan farzini ado qilgan bo'lamiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufidagi vaqf xayriya jamoat fondining hududlardagi bo'limlari, jumladan tumanimizdagi jami masjid
oldlarida zakot, fitr, ihsonlar uchun alohida ihson qutilar qo'yiladi. Bu yilgi, ya'ni 2020-yilgi zakot nisobi belgilandi. 1 gram tillaning bugungi kundagi o'rtacha narxi 250 ming so'm ekani e'tiborga olib, zakotning nisobi 21 million 250 ming so'm deb belgilandi. Mazkur qiymatning 40dan biri, ya'ni zakot uchun chiqariladigan qismi 531 ming 250 so'mga teng bo'ladi. Kimning 21 million 250 ming so'm mablag'i bir yil davomida o'zini mulki bo'lib qarzi bo'lmasdan o'zida bo'lib tursa, shundan 40dan birini berish farz bo'ladi. Hamda chorva mollardan qora molning soni 30 taga yetib, bir yil davomida o'zini mulki bo'lib tursa, bir mol berishligi farz bo'ladi. Qo'ylardan qo'ylarning soni 40 taga yetib, bir yil davomida o'zini mulki bo'lib tursa, 40 qo'ydan bir qo'y berishligi farz bo'ladi. Allohning rizoligi uchun Ramazon oyida qo'limizdan kelgancha duoda, ibodatda bo'lib, boylarimiz o'zlarini bo'ynindagi vazifasi bo'lgan zakotlarini ado qilsa, savobi yanada ulug' bo'ladi. Allohim yurtimizni tinch, osoyishta qilsin. Bu kasallik daf bo'lib, tinchlikda, omonlikda bo'lmog'imizni Allohimiz nasib ro'z aylagan bo'lsin. Kelayotgan Ramazon sharif oylari barchamizga qutlug' muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakat. Bugun maktab o'quvchilari o'rtasida o'tkazilayotgan butun Rossiya onlayn olimpiadasida Qoraqalpog'istonlik 65 nafarga yaqin yoshlar faxrli o'rinlarni qo'lga kiritishmoqdalar. Bugun Qoraqalpog'istonning Beruniy tumanida yashovchi Allabergenovlar xonadonining quvonchi cheksiz. Oilaning 3 nafar nabirasi butun Rossiya onlayn olimpiadasida ishtirok etib, har biri faxrli birinchi o'rinni egalladi. Har yili maktab o'quvchilari o'rtasida bo'lib o'tadigan mazkur onlayn olimpiadada xonadon nabiralari Malohat, Asalxon, Nodirbek ingliz tili hamda matematika fanlaridan ishtirok qilishgan. Men ruscha premiya znaniy konkursda ingliz tilidan qatnashdim va faxrli birinchi o'rinni oldim. Singlim matematika fandan faxrli 3-chi o'rinni, ingliz tili fandan esa 1-chi o'rinni olishdi. Ukam esa faxrli ingliz tili fandan faxrli 1-chi o'rinni oldi. Matematika fandan ham 1-chi o'rinni oldi. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil qilingan onlayn darslarda o'z darslarimizni qoldirmasdan qunt bilan tayyorlab bormoqdamiz va Telegram guruhlari orqali ochilgan fan o'qituvchilarimizga o'z uyga vazifalarimizni tekshirtirib bormoqdamiz. Hozir nafaqadagi o'qituvchi Gulchehra aya uy yumushlariga, tomorqa ishlariga bosh qosh bo'lish bilan birgalikda nabiralarning ham o'qishlarini nazoratini bo'shashtirmaydi. Xonadon hovlisiga kirar ekansiz, yashnab turgan bog'ga har xil sabzavotlar va boshqa poliz ekinlari ekilgan tomorqa ko'zingizni quvnatadi. Nabiralar onlayn darslarni va berilayotgan uyga vazifalarni, tomorqa ishlarini bu videolari Gulchehra aya bilan birgalikda bajarishga odatlanganlar. Mənə hazır onların həm, mənim həm dərs dayarlar üçün cədə vaxtımız qöb. Şu imkaniyyətdən faydalanıb mənə nəvərələrim olimpiyadalarda qatlaşdırdı. Şu mehnətimiz həmərəsi olsa gərək, nəvərələrimiz şu olimpiyada nümələrinə qalib qopdırdı. Diplomlarqa sazavar boğatır, olimpiyadalı körüklərdə ötəmiz deyib, yenə onlardığa motivasiya, bir onlarda ruhlantırış qopdırdı. Yenə həm tayarlanıbdırdı. Mənə kətdə nəvərəm, yaqında abituriyent o'zi 9-chi sinfda, lekin abituriyentlar uchun test sinovlarini topshirib 60% ishlagan. Bu ham katta nima, hali o'qish tugatishga 2 yil bor.
Koronavirus infeksiyası O'zbekiston hududiga kirib kelib, karantin cheklovlari o'rnatilganiga ham mana bir oy to'ldi. Mana shu bir oy ichida barcha umumta'lim maktablarida vaqtincha ta'til e'lon qilinib, yangi chorakni ham onlayn darslar orqali uyda boshlab oldilar. Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli umumta'lim maktablarining 25 nafardan ortiq o'quvchilari onlayn olimpiadalarda qatnashib, bilimlarini sinab ko'rdilar. Natijalar a'lo, o'quvchilar fanlardan yuqori ko'rsatkichlarni egallab, maxsus diplomlarga ega bo'ldilar. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling, uyda qoling. Sog'lik-omonlikda efir orqali uchrashguncha.